Assalomu alaykum, Brand Name kanaliga xush kelibsiz. Bizning darslarimiz Morphe kitobidan o'tiladi va biz 53-chi darsga yetib keldik. I want you to, I told you to. Men xohlayman, men sizga aytishni xohlardim. Mavzularni ko'rib chiqamiz. I am going. Men ketyapman. Please don't go. Iltimos ketma. The woman wants to go. U ayol ketishni xohlaydi. The man doesn't want the woman to go. Bu erkak esa u ayolning ketishini xohlamaydi. He wants her to stay. U shu yerda qolishni xohlaydi. We say I want you to do something. Biror narsa qilishingizni xohlayman. I want somebody to do something. Biror bir inson biror narsa qilishni xohlayman. I want Sara to do something. Sarani biror bir narsa qilishni xohlayman. I want you to be happy. Seni baxtli bo'lishingni xohlayman. They didn't want anybody to know their secret. Ular boshqa hech bir inson ularning sirini bilib qolishlarini xohlashmaydi. They didn't want anybody to know their secret. Ular ularning sirini hech kim bilib qolmasligini xohlashadi. Do you want me to lend some money? Osina qarz berib tura olasizmi? We would like in the same way. Would like'ni bir xil yo'lda qo'llashimiz mumkin. Would you like me to lend you some money? Ozgina pul berib tura olasizmi? Oldingi darslarimizda aytganimizdek, want va would bir xil ma'noda qo'llasak bo'laveradi. We also use this structure with verb somebody to. Hozir bu strukturani ko'rib chiqamiz. Ask so'ramoq. Sue asked a friend to lend her some money. Sue dostidan qarz so'rab turdi. Ozgina pul berib turishini so'radi. Tell aytmoq. I told you to be careful. Senga ehtiyot bo'lish kerakligini aytgandim. Advice. Fikr bermoq. What do you advise me to do? Nima qilishni taklif berardingiz? E'tibor bersanglar, hammasi o'tgan zamonga o'zgaryapti. U aytgan edi, men shunday degan edim, undan pul so'ragan edim. Hammasi o'tgan zamonda bo'lishi kerak. Expect kutmoq, umid qilmoq. I didn't expect them to be here. Ularning bu yerda bo'lishiga umid qilmayman. Persuade. Ya'ni ishontirmoq. We persuaded Gary to come with us. Biz Garyimiz bilan kelishga unnatdik. Teach. O'qitmoq. I am teaching my brother to swim. Akamni suzishga o'rgatyapman. Hozirgi zamonda qo'llanilyapti. Akamni suzishga o'rgatyapman. I told you not to. Wait for me. Meni kut. Jane told me to wait for her. Jane menga kutib turish kerakligini aytdi. Jane told me to wait for her. Uni kutishimni aytdi. Endi inkor shaklida Don't wait for me. Meni kutma. Paul told you not to wait for him. Paul Sue'ga kutmasligini aytdi. After make and let, we don't use to. Make va let'dan so'ng to qo'llamaymiz. Misol uchun, he is very funny. U juda kulgili. He makes me laugh. U meni kuldirardi. Endi he makes me to laugh deydigan bo'lsak xato bo'ladi. He makes me laugh. Make va letda doimo to siz qo'llaniladi. At school our teacher made us work very hard. Maktabda o'qituvchimiz qattiq bir ishlashga harakat qilar edi. Ya'ni o'qish ma'nosida albatta.
I didn't have my phone with me, so she let me use hers. I didn't have my phone with me. Telefon yanımda emas edi, so she let me use hers. So she let me use hers. Şun siyu telefonunu berib turdi, ya'ni ishlatib turgani. You can say let us, kelinglar birgalikda degani. When you want people to do things with you. When you want people to do things with you. Odamlar bilan birgalikda biror bir narsa qilishni xohlaganingizda let's bilan qo'llaymiz. Misol uchun come on, let's dance. Come on, let's dance. Kelinglar raqsga tushamiz. Do you want to go out tonight? Do you want to go out tonight? Bugun o'sha kechqurun biror bir joyga chiqishni xohlaysizmi? No, I'm tired. Let's stay at home. No, I'm tired. Yo'q, men charchadim. Let's stay at home. Kelinglar uyda qolaylik, shunisi ma'qul demoqchi. Bugungi mavzularimiz shulardan iborat. Mavzu to'g'risida fikr, takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Xudo xolasa samarali bo'ldi degan umiddaman. Agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.